shu kunning o'zida davlatimiz rahbari raisligida hozirgi pandemiya sharoitida ko'rilayotgan chora tadbirlarni kuchaytirish paxtachilik va g'allachilikda klaster tizimi samaradorligini va hosildorlikni oshirishda eng dolzarb vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi bugun butun dunyoda koronavirus tarqalishiga qarshi kurashish eng katta vazifa bo'lib qolmoqda respublikamizda ham ushbu xavfli kasallikka chalinishning oldini olish aholi salomatligini asrash uchun barcha choralar ko'rilmoqda qat'iy karantin holati joriy qilinib pandemiya oqibatlarini yumshatishga qaratilgan nostandart yechimlardan foydalanilyapti vaziyat muntazam tahlil qilinib iqtisodiy ijtimoiy hayotning eng muhim yo'nalishlari bo'yicha aniq maqsadli tadbirlar olib borilmoqda bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishi avvalida davlatimiz rahbari koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish borasida amalga oshirilayotgan ishlarga qisqacha to'xtalib o'tdi mana biz hozir turkiy til davlatlar rahbarlari bilan video selektor o'tkazdik hamma yerda vaziyat oson emas hamma davlatlar ham o'zini ichki imkoniyatlarini butun jahon tajribasini inobatga olib chora tadbirlarni qabul qilyapti biz faqat o'zimizni tajribamiz o'zimizni ichki imkoniyatlarimizni inobatga olib vaziyatdan to'g'ri xulosa qilib odamlarni izolyatsiya qilganimizni to'g'riligi agar shu masalalarga e'tibor bermaganimizda choralarimizni agar qilmaganimizda hozirgi sonimiz bir necha barobar ko'p bo'lishi aniq ekanligiga hammamiz iqror bo'ldik agar biz uyda o'tirish tizimini rayondan rayonga viloyatlardan viloyatlarga odamlar qatnovini keskin kamaytirmasak ishlarimiz yaxshi bo'lmaydi albatta bu katta sinov shu bilan birga katta tajriba shu tajribadan qanday xulosa qilamiz pirovard maqsad nima bo'ladi degan savollarga hammamiz javob berishimiz kerak bugungi kunda koronavirus pandemiyasi insonlar hayotiga xavf solish bilan bir qatorda butun dunyoni iqtisodiy inqirozga olib kelayotgani tobora aniq bo'lib bormoqda xalqaro tashkilotlar tahlillariga ko'ra pandemiyaning jahon iqtisodiyotiga zarari kamida besh trillion dollarni tashkil qiladi xususan yuqori daromad beradigan xalqaro turizm transport va logistika sohalarida tushumlar kamida ikki baravargacha kamayishi kutilmoqda sanoatning ko'plab tarmoqlarida ishlab chiqarish zanjiri buzilishi hisobiga ham zarar katta bo'lishi taxmin qilinmoqda bu vaziyatda oziq ovqat ta'minoti masalasi kuchayib ayrim davlatlar o'zi yetishtirgan asosiy turdagi oziq ovqat mahsulotlarini chetga chiqarmaslik choralarini ko'rmoqda shuning uchun qishloq xo'jaligi va oziq ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish bugungi kunda eng dolzarb masalaga aylanib boryapti kecha jahon banki o'z hisobotida yevropa va markaziy osiyo davlatlarida iqtisodiyotning o'sish sur'atlarini ta'minlaydigan manba qishloq xo'jaligi ekanligini e'lon qilib bu borada o'zbekistonda imkoniyatlar kattaligiga alohida e'tibor qaratdi yig'ilishda davlatimiz rahbari bu boradagi vazifalar muhokamasiga to'xtalar ekan endi barcha hokimlar sektor rahbarlari agrar sohani rivojlantirishga oldingiga nisbatan o'n chandon ko'p ahamiyat berib bu borada doimiy ishlashi kerakligini ta'kidladi shundagina iqtisodiyotning boshqa tarmoqlardagi yo'qotishlar o'rnini qisman to'ldirib aholi bandligi va daromadini ta'minlash mumkin nima uchun klaster qildik nima uchun shuncha imkoniyatlar yaratdik bittayu bitta maqsad yerdan unumli foydalanish yigirma senterga g'alla o'n senterga paxtani ko'paytirish agar shu masalalarni ko'ndalang qo'ymasak natija bo'lmaydi faqat <laughs> bittayu bitta bizda yer boqaladi hozir hamma davlatlar butun savdo sotiqni yopdi endi shuning uchun oziq ovqat mahsuloti deganimizda parrandachilikni ham mana shu chorvachilikni ham baliqchilikni ham hammasiga g'alla kerak hali ikki oy vaqt bor ertaga kech bo'ladi klasterlar hozir paxtani o'n sentner ko'paytirmasa bizga bunday klasterlar mutlaqo kerak emas bu yilgi favqulodda vaziyatni inobatga olib olma tok ekkanga ham orasiga kartoshka sabzi piyoz ekamiz qo'shimcha bizga mahsulot kerak ekmasak oziq ovqat xavfsizligi bo'yicha masalalarni biz ta'minlaomaymiz butun dunyodagi o'zini hurmat qilgan har bir tarmoq tashkilot davlat millat o'ziga bo'lgan munosabatni mutlaqo o'zgartiryapti o'ziga bo'lgan tartib intizomni o'zgartiryapti birlashtirib temir intizom bilan ish qilsa natija bo'lishini hamma ishonyapti ma'lumki mamlakatimiz qishloq xo'jaligida juda katta va jiddiy islohotlar olib borilmoqda xususan paxta va g'allaga davlat buyurtmasidan voz kechilib narx belgilash erkinlashtirildi mahsulot ishlab chiqarishda klaster tizimiga o'tildi va rivojlanishi uchun barcha sharoitlar yaratildi bundan maqsad mahsulot hajmini keskin oshirish yuqori qo'shilgan qiymat va yangi ish o'rinlari yaratish eng asosiysi daromad va manfaatdorlikni oshirishdir klasterlar qishloq xo'jaligida innovatsion g'oyalar va tejamkor texnologiyalarni joriy qilib iqtisodiy samaradorlikni ta'minlayapti misol uchun o'tgan yili quyi chirchiq tumanidagi tst klaster do'stlik tumanidagi sangzor tekstil klasteri paxtadan gektaridan o'rtacha o'ttiz o'ttiz besh sentner xirmon ko'tarib hosildorlikni undan oldingi yilga nisbatan ikki baravarga oshirdi qo'rg'ontepa tumanidagi xanteks klasteri tomchilatib sug'orish joriy qilingan paxta maydonlarida sentnerdan oshirib hosil oldi bunday natijalar paxtachilikda hali rezerv ko'pligini yaqqol ko'rsatib turibdi yig'ilishda klasterlar bu imkoniyatlardan to'liq foydalanib o'zi faoliyat yuritayotgan tumanning ijtimoiy iqtisodiy rivojiga hissa qo'shishi odamlarning ongi va turmush tarzini ijobiy tomonga o'zgartirishi kerakligi qayd etildi buning uchun zarur qulaylik yaratilmoqda misol uchun pandemiya ta'sirini yumshatish bo'yicha qabul qilingan farmonlarga muvofiq kreditlarni qaytarish muddati uzaytirildi soliq bo'yicha qator yengilliklar joriy qilindi buni to'g'ri baholagan yurtini sevgan klasterlar rahbarlari paxta hosildorligini o'n sentnerga va g'alla bo'yicha yigirma sentnerga oshirish bo'yicha tashabbus bilan chiqdi prezidentimiz bugungi og'ir sharoitda barcha rahbarlar va fermerlar bir bo'lib mahsulot ishlab chiqarishni ko'paytirish bilan shug'ullanishi kerakligini ta'kidladi qishloq xo'jaligi vazirligiga ilmiy asoslangan hosildorlikni oshirishni ta'minlaydigan agrotexnik tadbirlar jadvalini ishlab chiqib o'z vaqtida va sifatli bajarilishini monitoring qilish vazifasi qo'yildi joriy haftada bo'lgan yog'ingarchilik chigit ekishni biroz kechiktirdi shu bois bu ishlarni qisqa muddatda yakunlash fosforli va kaliyli mineral o'g'itlarni joylarga to'liq yetkazib berish muhimligi qayd etildi paxta to'qimachilik klasterlari mavjud bo'lmagan yigirma ikkita tumanda g'o'za fermerlar ishtirokidagi kooperatsiya asosida yetishtiriladi bu birinchi yil bo'layotgani bois ularning faoliyatini alohida nazoratga olish buxoro tajribasi asosida fermer xo'jaliklariga amaliy yordam ko'rsatib borish kerakligi ko'rsatib o'tildi klasterlar faoliyatini muvofiqlashtirish ilg'or tajribalarni keng joriy qilish maqsadida paxta yetishtiruvchi va qayta ishlovchi klasterlar uyushmasini tashkil qilish tashabbusi ma'qullandi mutaxassislarning fikriga ko'ra bu yil suv ta'minoti juda og'ir bo'ladi shuning uchun suv resurslarini tejab ishlatish o'ta muhim suvni ikki barabar iqtisod qilish choralarini ko'rish zarur suv xo'jaligi vazirligiga suvning aniq hisob kitoblar bilan ajratilishini ta'minlash bu yil bir yuz ellik ming gektar maydonda suv tejovchi shu jumladan qirq to'rt ming gektarda tomchilatib sug'orish texnologiyalarini joriy qilish topshirildi video selektor yig'ilishida g'allachilikka doir chora tadbirlar ham muhokama qilindi pandemiya natijasida oxirgi 3 oyda mamlakatimizga kirib kelayotgan un hajmi o'tgan yilning shu davriga nisbatan qariyb 50% ga, don 31% ga kamaydi bugungi epidemiologik vaziyat har qanday sharoitda tayyor bo'lish kerakligini oziq ovqat aholining talabi darajasida zaxira qilinishi zarurligini ko'rsatmoqda o'tgan yil g'allaning davlat xarid narxlari oshirilib dehqonlarning manfaatdorligi ta'minlangani va qo'shimcha don yetishtirilgani uchun ichki bozordagi narxlar barqaror saqlanib turibdi bu mavsumda esa qo'shimcha agrotexnik tadbirlarni bajarib g'alla hosildorligini 20 sentner ko'paytirish gektaridan kamida 70 sentnerdan hosil olish choralarini ko'rish zarurligi ta'kidlandi shu maqsadda g'alla parvarishida zarbdor 40 kunlik e'lon qilindi mutasaddilar oldidagi dolzarb vazifalar belgilab berildi har bir viloyat va tuman uchun ilmiy asoslangan tavsiyalarni ishlab chiqib ular asosida agrotexnik tadbirlar to'g'ri o'tkazilishini tashkil etish muhimligi ta'kidlandi g'allani oziqlantirish an kasalligi zarar kunanda va begona o'tlarga qarshi kimyoviy ishlov berish o'rim yig'imni uyushqoqlik bilan tashkil etish masalalariga ham to'xtalib o'tildi joriy yilda tashkil qilingan 102 ta g'allachilik klasteri fermerlarga namuna bo'lib olingan qo'shimcha don hisobidan aholiga arzon go'sht baliq va parrandachilik mahsulotlari yetkazib berishi maqsadga muvofiq pandemiya davrida barcha davlatlar oziq ovqat mahsulotlari tanqisligi yuzaga kelishini oldini olishga qaratilgan jiddiy choralarni ko'rmoqda o'tgan yili may dekabr oylarida yurtimizga 116 ming tonna kungaboqar 7 ming tonna soya 15 ming tonna guruch 2.6 ming tonna dukkakli ekin yormalari import qilingan bu oziq ovqat mahsulotlari turlari va hajmini ko'paytirish ustida jiddiy ishlash kerakligini anglatadi nafaqat import o'rnini to'ldirish balki yangi eksport bozorlarida o'rin topish zarur shunda hozirgi global inqirozdan kuchli davlat bo'lib chiqish mumkin qishloq xo'jaligi mahsulotlari hajmini ko'paytirish maqsadida o'n ming gektar yangi bog' va to'qqiz ming gektar tokzorlar orasiga kartoshka sabzi piyoz sarimsoq piyoz ko'kat no'xat mosh loviya pomidor bodring bulg'or qalampiri va boshqa polis ekinlari ekish bo'yicha ko'rsatma berildi baxmal yangiobod forish va qo'shirobod tumanlarida yuzlab quduqlar qazilib o'n ming gektar lalmi yer maydonlarida uzumzorlar barpo etilgan yig'ilishda bu tajribani barcha viloyatlarda joriy qilish lalmi yerli tumanlarga burg'ulash texnikalari yetkazib berish zarurligi qayd etildi barcha sektor rahbarlari o'z hududida oziq ovqat zaxirasini hisob kitob qilib ichki imkoniyatlarni kengaytirib borishi kerakligi aytildi soha mutasaddilari viloyat hokimlari va klasterlar rahbarlari yig'ilishda belgilangan vazifalar ijrosini tashkil etish yuzasidan axborot berdilar